Osiyo xalqaro universiteti yangi qabul mavsumi boshlanganligini e'lon qiladi. Yangi o'quv yilida universitetimizda 20 ta bakalavr va 7 ta magistratura ta'lim yo'nalishlari: pedagogika, psixologiya va boshlang'ich ta'lim, maktabgacha ta'lim, kompyuter ilmlari va dasturlash texnologiyalari, filologiya va tillarni o'qitish, o'zbek, rus va ingliz tillarida, tarix, jismoniy madaniyat, iqtisodiyot, moliya va moliyaviy texnologiyalar, farmatsiya, stomatologiya, davolash ishi, konchilik ishi, texnologik mashinalar va jihozlar, temiryo'l transporti va kimyo sanoati, elektr energetikasi, neft-gaz, kimyo sanoat texnologiyalari yo'nalishlari mavjud. Shuningdek, 7 ta magistratura yo'nalishlari: ta'lim va tarbiya nazariyasi va metodikasi, pedagogika va psixologiya, iqtisodiyot, jismoniy tarbiya va sport mashg'ulotlari, ta'limda axborot texnologiyalari, morfologiya, xorijiy til va adabiyot yo'nalishlari bo'yicha ta'lim olishingiz mumkin. Ta'lim jarayonlari kunduzgi, sirtqi va kechki shaklda o'zbek va rus tillarida olib boriladi. Siz hujjatlaringizni qabul markazimizga yoki onlayn tarzda topshirishingiz mumkin. Yuqori ta'lim sifati, zamonaviy o'quv auditoriyalari va zamonaviy muhitga munosib, yuqori salohiyatli professor-o'qituvchilar bilan o'z kelajagingizni barpo eting.